Bu dunyoda hech kimsaga suyanmagin. Qo'lin siltab sendan olis ketish mumkin. Do'stim deya quchoq ochib quvonmagin. Ortdan turib senga xanjar otish mumkin. Mehmon qilib bir burda non berganlari bir umrga minnat toshini otish mumkin. Chin do'stim deb hurmatingni qilganlari kun kelib dushmaningga sotish mumkin. Gap so'zni deb ko'ngillarga ozor berma. Allohimga bir kun faryod aytish mumkin. Bu zamonda bir insonga siring berma. Tanang qolib dilingga tig' otish mumkin. Ey birodar, bu hayotda to'kma ko'z yosh. Achinmaydi yoshlaringga kulish mumkin. Har oningda qo'ygin do'stim sajdaga bosh. Dardlaringni Parvardigor bilish mumkin. Tun bo'yi o'yladim uxlamay shuni, sayohat, ziyofat, to'ydir har kuni. Lekin qalbimda og'riq so'nmagan, men ko'rgan joylarni otam ko'rmagan. Ko'chada yuraman ko'ksimni kirib, nechun g'urur degani isyon qilmaydi. Onam sho'rlik esa shu yoshga kirib, men yegan taomning nomin bilmaydi. Vijdonim qiynaladi jon, tanamni kuydirsin tomirdagi qon. Adolat deb doim jar solib o'zim, men qilgan adolat shumi otajon? Men ham farzandmanmi ayting onajon?